Assalomu alaykum. Ota-onalarimizning siyosiy ongsizligi, ko'rligi uchun bizning avlod bugun mardikorchilikka mahkum. Bizning farzandlarimiz ham mardikorlar safini to'ldirmasligi uchun hozirgi avlod siyosiy ongsizlikni, ko'rlikni to'xtatishi lozim. Bu yaqinda Namanganda siyosiy faoliyati uchun sazoyi qilingan yosh yigit Abdurahmon Ikromov taqdiri haqida bildirilgan fikrlardan iqtibos. Va bu iqtibos siyosiy faoliyatga qo'shilishi ortidan o'z ota-onasidan jiddiy ayblovlar qabul qilib olgan qo'shiqchi Jahongir Otajonovga tegishli. Xonandaning o'zi O'zbekistondagi siyosiy iqtisodiy vaziyatda, aniqrog'i mamlakatning turg'unlikka cho'kishida bugun ham yoshlarni siyosatga aralashmaslikka chaqirib kelayotgan katta avlodni, jumladan o'zining ota-onasini ham aybli ko'radi. Kattalar, ota-onalar, qarindoshlar tomonidan aytiladigan siyosatga aralashma tanbehi Karimov davrida deyarli qadriyatga aylangan edi. So'nggi paytdan esa bu atama yangi O'zbekistonda ham dolzarblashmoqda. Mustaqil partiyaga qo'shilayotgan yoshlar, ota-onalari, yosh kattalar esa mahalla faollari tomonidan bosimga olinmoqda. Hatto mahalladan ko'chirib yuborish haqidagi tahdidlarni ham eshitish mumkin. Bungacha Haqiqat va taraqqiyot partiyasi uchun imzo berganlar huquq-tartibot idoralariga so'roqqa chaqirilgani. Endi esa bu jarayonga mahalla faollari, ota-onalar ham jalb qilinayotgani inobatga olinsa, mamlakatda siyosiy tanlov masalasi hamon norasmiy taqiq ostida ekanligi ko'rinadi. Diqqatlisi, bu taqiq zanjirida mahalla, qarindoshlar, ota-onalar muhim o'rin tutadi. Har holda bu zanjirni uzishga harakat qilayotganlar dastlab o'z ota-onalari, qarindoshlari va mahalla bosimi bilan yuzlashishadi. Nurziyo mahallasi, Xo'jobod mahallasi bu bundan tashqari mahallalar ham qo'shiladi, baqirib turib gapirgansiz. Agar u to'g'ri kelmaydigan narsa bu. Men qo'shiladi demadim. Mana shuncha oqsoqollar, mana shuncha xalqni hozir vaqtini ham oldingiz. Qancha mablag' bor? Qaydan? O'sha yog'layapsizmi? Dastur yog'layapsiz. Bekardan bekar yog'lamaysizmi? Bekardan bekar bo'lmaydi-yu. Dasturini aytib bering, dasturni. Nima ekan dastur? Dastur eshit. Bekardan bekar yog'lamaysiz aka. A seni chaqirdim, to'g'rimi? Seni chaqirdim. Qani Nurziyon rais chaqiraylik. Nurziyon rais kelmasa mana ikkala bitta kelyapsiz, siz mahalladan haydasiz. Chaqiringlar, hammasini yig'amiz. Mahallada ko'chirib chiqaryapti. Bugun Amerika ovozida shu taqiq zanjirini siyosiy faoliyat boshlaganidan buyon jamoatchilik, ota-onasi, qarindoshlari va yaqinlari bosimidan qutulmagan sobiq xonanda bugun muxolifatchiga aylangan Jahongir Otajonov bilan muhokama qilamiz. Ya'ni aytganimdek, ya'ni ayni holat faqat mani ota-onam bo'lsin yo u yerdagi Namangandagi o'sha mahalladagi yoshlarning ota-onalari bo'lsin yoki mahalla faollari bo'lsin, ya'ni ayni holat, ya'ni ayni yosh atrofidagi insonlarning ya'ni fikri, ya'ni bundan kelib chiqqan holda o'zimni ota-onamni ham va boshqa o'sha xalq haqiqat va taraqqiyot sotsial demokratik partiyasini bir rivoji uchun uni hali ro'yxatdan o'tishi uchun va shu va shundan foydalangan holda yurtimizning kelajagi uchun, ya'ni hozirgi kunda yurtimiz bir yangi prezidentga, yangi siyosiy g'oyalarga ega bo'lgan bir hukumatga, siyosiy boshqaruvga juda ham zarur bir payt. Ya'ni shu ya'ni hozirgi men aytib o'tgan holatlar, ya'ni suvdek zarur, ya'ni yurtimizda avvalo bor xalqimiz uchun, qolaversa yurtimiz taraqqiyoti uchun. Ha, bunday holatda mana shunga o'xshagan, o'sha Namangandagi bir ukamizga o'xshagan bir jasur yigitni sazoyi qilishlik, endi bu ota-onalarimizning bizga bu dushmanligi, men uchun men shunaqa hisoblayman. Mendan nafratlansin, yomon ko'rsin ularning ishi, bu albatta o'zini farzandlariga dushmanlik, ya'ni xoinlikdir bu. Chunki u o'zini farzandini bugunlik loqalki bir militsioner yoki bir kuchlatar tizim kelib indamasa, qorni ochmasa ham o'tirsa, xo'p, siz ertaga to'g'ri hech kimga bir o'lim tilish niyatmi yo'q, baribir bu hayotni qonuni, biz farzandlarimizga qoldirib bu dunyodan o'tib ketamiz. Xo'p, nima qoldirib ketamiz? Mana hozir o'sha paytdagi 90-chi yillardagi masalan bizani ota-onalarimizni siyosiy ijtimoiy bilimsizligi va ko'rligi hozirgi kundagi navqiron yigitlarni
Rusya asosan Rusya'da da Turkiye'de mesela arzimagan 300-400 dolar pul agar şunu alalsa ham onu olgan taqdirda ham bir hiç narsa yemasdan agar uyga jo'nataman desa 200 dolar pul qoladi. O'shanga sababchi bo'lgan bu bizning ota-onalarimiz bo'ladi. Va u ham yetmaganda hozir bir oyog'i yerda, bir oyog'i go'rda bo'lgan insonlar endi farzandlari sal o'qib emas, chunki Karim davrida hech qanaqa bir ilm bilim berishga hali hiç qanaqa sharoit berilmadi. Odamlarni ovora qilishdi. Ya'ni bilimsiz bo'lishligi uchun boshqa narsalar bilan. Hali tirichilik bilan ovora qilishdi-da. Hozir endi shu bu haligi Namanganlik yigitimizga o'xshagan yigitlar bir hayotdan qiynalganidan kelib chiqqan aqlidan foydalanib haqiqatga, ya'ni taraqqiyotga, farovonlikka intilgan bolalarni yana buni ko'mib, u bolalarni farzandlariga hozirgi kundan battar bo'lgan, ya'ni u yigit bundan 30 yildan keyin ota-onasini ota-onalarini shunaqa qilganini o'ylab, o'sha payti nimaga men qarshi turmagan ekanman deb siqilganini foydasi bo'lmaydi ya'ni. Chunki o'shaning uchun hozirgi bizning ota-onalarimiz, mana ota-onam bo'lsin, ularning ota-onasi bo'lsin, faqat farzandlariga o'zlarini zurriyotlarini kelajakka choh qazishyapti. Boshqa hech narsa emas. Zotan buni o'zlari o'sha 90-yildagi siyosiy ko'rligi bilan Islom Abdullayevich Karimov siyosiy maydonga chiqib kelishi bilan o'zi isbotlashgan edi. Yongir, har holda siz uchun masalan ota-onangizni bayonot bilan chiqishi qanchalik kutilmagan bo'ldi? Va umuman qanday qabul qildingiz va qanday javob berdingiz agar lozim bo'lsa? Bu haqida gapirasiz. Endi bizani ham oilamiz baribir bir o'zi aslida san'atkor oilasi bo'lgani uchun bir O'zbekistonga baribir taniqli oila va o'zimizga yarasha do'stlarimiz bor, ya'ni tushundingiz. Kimlar nazarda tutaman, o'sha yuqori pog'onalarda ham do'stlarimiz bor. Endi ular endi baribir bizaga do'st bo'lgan bo'lib, ochiqchasida endi do'st bo'lgan bo'lib, ya'ni ertaga nobodi nimadir bo'lib qolsa, ya'ni biza ham xolamaymiz, u yo'q bu yo'q, mana shunaqa gaplar o'zi men O'zbekistonda hali boshqa xalq manfaatlari partiyasida a'zo bo'lib faoliyat boshlagan paytimda ham bunaqa ogohlantirishlar bo'layotgandi. Endi men buni tushunardim nimagini, lekin ota-onam afsuski tushunmasdi. Ota-onam afsuski tushunmasdi va bu haligi bizani qarindoshlarimiz orqali, hani masalan amakilarim, kichkina amakim bo'lsin, boshqa bo'lsin, amakivachchalarim bo'lsin, o'shalar orqali bu nima qilib yuribdi bola, oilalarni obrosini to'kyapti. Endi bular hammasi otajonovlar, endi bular endi ashulla yetishdan u yoqqa o'tmaganmiz endi to'g'risida. Endi bir Allohning irodasi, endi men bir qiziqib qoldim bu siyosatga. Yo, ular ham balki qiziqsa ham yo duxu yetmaydimi bilmayman, ish qilib. Qarochi, mana shunaqa hali oilamiz obrosini to'kyapsam, endi Timbo'li Muhammad Solihga aralashganimdan keyin biz endi xoin bo'ldikmi? Shuncha xalq oldida xoin bo'lib qoldim degan gaplarni gapirib yurishdi. Lekin bunaqa qilib bir video anaqa chiqaradigan xayolga bormagan edim. Zotan menga oyim etib yurardi. O'zi har doim etardi. Oldin ham san'atkorlik payti ham paytimda ham hali kelishmovchilik bo'lsa, ishimga aralashmaydisa, men O'zbek konsertga borardim. Unaqa qilaman, bunaqa qilaman deb qo'rqitardilar meni-da. Menga anaqa qilardilar baribir. Lekin baribir bu narsalarga o'sha bizlarni tanishlarimizni, chunki ular ham hali siyosiy ko'r, qo'rqoq. O'sha haligi ertaga nobodi endi qamalib ketmasin deymiz. Sizlarni o'ylaymiz baribir, endi hurmatinglar bor, otajonovlar xalqqa xizmat qilgan, u yoq bu yoqda, endi o'zbekchilik haqiqatda shunaqa, endi hurmat qilishadi, lekin shundan foyda, bu endi siyosiy o'yin, bilasizmi? Mani fikrim shundan foydalangan holda endi ota-onamni, qarindoshlarimni, tanishlari u yoq bu yoq qilib chiroyli qilib ovutishganda bu video chiqqan deb o'ylayman va bu bilan ikkita fikrga borganman. Birinchidan, mani ota-onam endi bilasiz, o'zbeklarcha ota-onachi. Ota-onachi nima deydi, hali onasi deb nohaq bo'lsa ham, masalan onasi nohaq bo'lsa ham xotinini norozi qiladigan xalqmiz-da to'g'risi. Lekin nima deydi, onasini otasini norozi qilganini ko'rsa, birinchidan bu shunaqa o'yin bo'lganki, xalq mendan yuz o'giradi, yoshlar asosan, hali nima bo'lsin bo'lsin, faqat ota-onam rozi bo'lsin deydi-yu bizani xalqimiz. Lekin har doim bu to'g'ri bo'ldi. Ikkinchidan, ota-onam endi shunaqa darajada chiqib, agar shaxsan bilmagan Muhammad Solihni, ya'ni yurtimizni bir aslida o'zi bir qahramonni shunaqa darajada haqorat qilishi, ya'ni buni ularga nisbatan qanaqadir jabroqi zo'ravonlik bo'lsa, bir chiroyli bir bosim bo'lganini isbotlab beradi. Yongir, ota-onangiz bilan bog'liq video chiqarilishida har holda surishtirib ko'rdingizmi, kimlar ortada turibdi? Ya'ni demoqchimanki, ehtimol tavsiya berishgandir yoki hali boshqa blogerlar bordir, nimadir bo'lganmi?
Yok. Yok. Ben fakat ben işimge karşı çıkmayla, ben şu siyasi meydana kırdım. Hapa bu meyla, ben sizlere kulağı sormayayım ben. Çünkü sizlere hakmaz sizlere bu dedi. Toşkende otanım git geldim. Bir de otam çakırdı. Honam, uzun mu honam kırıp gelişti. Otanım bile indi. Şimdi de kozumu aldı. Kırıp onam sıkılıp. Şimdi sıkıladı ona bağırıp. Çünkü biraz bize de siyasi meydana döncüdeyim apasını. Ben dedim, ota dedim, ona dedim. Rahmat. Lekin bu bana tutgan yo'lim, men haqliman dedim, o'zim dedim, xohlagan yo'ldan ketishga. O'shanchi sizlar duo qilinglar, siqilmanglar, hammasi yaxshi bo'ladi deb keyin shu bir 10 kun mobaynida shunaqa bir kelishmovchilik, uyda bir siqilish bo'lgandan keyin men keyin Turkiyaga chiqib ketib qoldim. Turkiyaga chiqqani efirlar qilgandan keyin onam har kun telefonda urishardilar meni. Unaqa qilma, kerak emas. Bu yoqda mana masalan, anu amakim keling, siz bilan mana shu haligi zanjirni, ya'ni biz yuqorida agar bir zanjirga qiyoslaydigan bo'lsak, uzish haqida, ya'ni uzmoqchi bo'lgan odamlar haqida, masalan, siz haqingizda gaplashsak, bu qanday amalga oshishi mumkin? Bizda hozir bir tinchlik namoyishini qilishga ham o'sha bizani jinoyat chiqib qo'yishadi hozir. Tushunasizmi? Ya'ni bu narsani chegaralaydi. Masalan, men hech kimni men uchun turib bermasligini bilib turibman, ota-onalarimiz bunaqa qilayotgan paytda men hech kimni namoyishga taklif qilmayman-kan ishni. Çünkü ben kamalıp getirmem, olup getirmem, ben görseydim adam şu bile tügeydi Özbekistan'da yani. Yok. Nasıl mı? Ota anası ki simbolü karşı çıkmıyordu işin bize de. Olsa oladı, karşı çıkmıyordu. Lekin Kur'an'da hem yazılıyor. Hak için ota anı gelip karşı çıkış gerek. Ali ben ota, ben bazı bir efirlerimde kere basa ben ota anam gelip kulağı somuymandı. Yani halkım şu derece bilimsiz ki o bir şey oladı diye buna sen çoğalsın. Onun için bu institutlarla karşı fakat ne oluyor bu yerde? Bayrağı kotar, başka ilacı yok. Okay. Başka hiç kanak ilacı yok. Bütün dünya şunu korsatıyor. Çoğaz mı? Albert, ben, Albert. Mesela namazı taklif kod kendimi yok. Yana bir bari tamam. Lekin bu, bana mesela Adliye Vazirliği'ye barış vakti. Kıdır nazar eke. Videoda gördük. Yok, ben düşünmüyorum. Hani üçte turgen, otdik, kanunu yakışı bilediğin yigitle. Ben düşünmedim, sizlerde yüzüyor mu, yatıyor mu? Sizlar javob berasizlarmi sizlarning farzandingizlar ham sizlarga o'xshagan langanbardor yaloq bo'lishiga? O'sha yoshlarda ota-onasi yoki qarindosh urug'lari bu qarashlarni qabul qila olmayotganligiga sabab nima sizning nazaringizda? Bu ikkiyuzlamachilik, ya'ni qo'rqishyapti. Bilasizmi? Farzandlari bilan nima bo'lishin boshqa emas. Bu o'zi uyida qabul qilib olgan, bu yoqqa chiqib ikkiyuzlamachilik qilishyapti. Bu Yasni narsa bu. Tushunasizmi? Umuman quloq solish kerak emas. Umuman agar haqiqatda agar yo yashaymiz, yo bir normal odamga o'xshab yashaymiz, qul bo'lmaymiz bo'ldi endi. Yetadi shuncha 30 yillik qul bo'lganimiz. Deydigan bo'lsa ota-onaga, yo militsiyaga, yo bu kimgadir quloq solinmaydi bunaqa ishda, okay? Bu siyosat bu. Siyosat, ya'ni majbur bo'ladiki, juda katta qismi ota-onasini hozirgi masalan ota-onasi, meni farzandlarim nima bo'ladi? Men o'zim mardikor bo'ldim, o'qolmadim, farzandlarim o'qishim kerak, bundan o'lganim yaxshi deb, mana qilib chiqib, kimdir imzo chekishga, kimdir bloger bo'lishga, kimdir kimnidir videosini tarqatishga harakat qilayotganlarni, hani masalan, bundan 30 yil oldingi, hozirgi yetilikchi 70 yosh bo'lsin, 65 yosh bo'lsin, o'sha bizani yoshimizdagi 35-40 yoshdagi o'sha davrdagi yoshlarning siyosiy ko'rligi va shu o'zini farzandi nevarasi uchun, ya'ni o'zini farzandi uchun qilayotgan harakatni bu o'sha 90-yil yildagi siyosiy ko'rlar yana yopdi. Lekin u bolani ko'rgan bo'lsangiz, o'sha namanganlik bola, mundoq qarab o'tiribdi-da, hayron bo'lyapti-da, odam degan uni nigohida bor, mudri nigohda, mundoq e'tiborlisiz, mana Facebookda bo'y ham rasmini ko'rdim. Mundoq qarab o'tirib, ya'ni ozodlikka gapirdi-yu, men o'zi hech kimni majbur qilmagan edim. Men o'shani ko'rib qoldim-da. Mundoq qarab o'tirib, hayron bo'yapti-da, men hali kim uchun o'zi bir harakat qilganimni bilmay qoldim, buni tushunmadim. O'zimizni ota-onalarimiz o'zimizga dushmanmi degan o'zi bilmagan holda o'sha nurni, o'sha vizglat, o'sha nurni tarqatyapti. Agar e'tibor berib qarasang, o'sha yigitni, ya'ni u yigit sotilganidan xafa-da.